assalomu alaykum siz amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun 1 aprel chorshanba men odil ro'zaliyev Taliban harakati afg'onistonning nangarxor viloyati sherzod tumanida aholi orasida koronavirus haqida tushuntirish ishlarini olib bormoqda Taliban shifokorlari odamlarga niqoblar sovun va qo'lqoplar tarqatib himoya choralari xususida ma'lumot bermoqda harakat vakillariga ko'ra tolibon nazoratidagi barcha hududlarda shunday kampaniya olib boriladi bozorlarda masjidlarda madrasalarda ijtimoiy tadbirlar paytida tushuntirish ishlarini olib boramiz islomiy amirlik nomidan aholiga himoya va profilaktika vositalari varaqalar tarqatiladi deydi jangarilardan biri afg'onistonda koronavirusga qarshi samarali kurashish uchun xalq tolibonning hukumat bilan sulhga kelishishini xohlaydi <tari> tushuntirish ishlarini olib borgandan ko'ra yaxshisi urushni to'xtatishsin dedi nangarxorlik birodam <tari> rasmiy ma'lumotlarga ko'ra afg'onistonda 170 odamda koronavirus borligi aniqlangan shulardan 131 tasi o'ttiz bittasi hirotda so'nggi bir haftada viloyatda 6 shifokorning ushbu kasallikka chalingani ham ma'lum bo'ldi eronda 45 mingga yaqin odam kasal ekan virus yuqtirishdan xavotirga tushgan afg'onlar qo'shni mamlakatdan qochmoqda kuniga 9 mingdan ortiq afg'on erondan chiqib ketyapti falastinning g'azo sektorini boshqarayotgan hamas hukumatı misr bilan chegarada dala kasalxonasi va ikkita yirik karantin markazini qurmoqda g'azo sog'liqni saqlash vazirligi rasmiylari epidemiya kuchayishidan xavotirda men sog'liqni saqlash bo'yicha mutaxassisman va hozirgi vaziyat meni qo'rqityapti koronavirusdan oldin g'azo salkam 13 yil qamalda bo'lgan sog'liqni saqlash tizimimiz ungacha ham ancha zaif edi tibbiy uskuna yotoqlar yetishmaydi muammolar talaygina koronavirus sabab tizimga bosim kuchayadi tashqi yordamsiz hamma narsa vayron bo'ladi deydi vazirlik rasmiysi Medhat abbos jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham bundan xavotirda uh... g'azoda aholi zich yashaydi bu virus tarqalishini tezlashtiradigan omil sog'liqni saqlash tizimi ham zo'r emas tibbiyot mutaxassislar tibbiy anjomlar hamma narsada kamomad bor deydi tashkilotning falastin hududlari bo'yicha mas'ul rasmiysi jerald roken hamas hukumati g'azo ko'chalari va bozorlarni dezinfeksiyalab islomiy jihod jangari guruhi a'zolarini ham ishga soldi g'azoda masjidlar yopilgan ijtimoiy tadbirlar cheklangan aholining haddan ziyod ko'pligi virus tarqalishi uchun qulay muhitdir odamlar uydan chiqmagani yaxshi g'azoda komendant soati joriy etish zarur deydi doktor abbos g'arbiy sohilni boshqarayotgan falastin muxtoriyati hududda 30 kunlik favqulodda holat e'lon qilgan shu onga qadar falastin hududlarida bir yuz o'n to'qqiz kishida virus borligi aniqlangan muxtoriyat hukumati aholiga dori darmon oziq ovqat tarqatmoqda isroil ham yordam beryapti isroil falastin muxtoriyatiga yuzlab tibbiy yordam qutilarini yetkazgan isroil va falastin tibbiy xizmatchilari uchun qo'shma mashg'ulotlar va seminarlar o'tkazilib virus va unga qarshi choralar haqida ma'lumot berilmoqda deydi isroil hukumatining falastin hududlari bo'yicha muvofiqlashtiruvchisi yotam Shafer. isroil va falastin ko'p masalalarda chiqisha olmasa-da, koronavirusga kelganda kasallik chegara yoki odam tanlamasligini yaxshi anglab yetishmoqda va kasallik tarqalishining oldini olishda hamkorlik qilishyapti kaliforniyada koronavirus pandemiyasi davrida kasalxonalarga tushayotgan yukni yengillashtirish maqsadida milliy gvardiyachilar san fransiskoga yaqin santa klara shahridagi konferense markazida 250 yuz ellikta yotoq o'rnatib dala kasalxonasini zarur tibbiy anjomlar bilan jihozlagan shtatning boshqa hududlarida ham o'xshash tibbiy markazlar tashkil etilmoqda bu hafta los anjelesda kasallanganlar soni keskin oshishi kutilar ekan shahar meri erik garsetti virusi bor odamlarni jiddiy alomatlarsiz kasalxonaga bormaslikka uyda karantinga rioya qilib o'zini oila a'zolaridan ajratishga da'vat etdi covid 19 to'qqiz kasalligiga chalinganlarning aksariyatida asoratlar mo'tadil bo'lib bemorlarning ko'pi odatda sog'ayib ketadi biroq boshqa og'ir kasalligi bor odamlarda koronavirus og'ir kechib o'lim holatlariga ge olib kelishi mumkin koronavirus homilador ayollar va homiylaga jiddiy zarar yetkazishi haqidagi ba'zi taxminlar ona bo'lishga hozirlik ko'rayotgan ayollarni qattiq tashvishga solmoqda koronavirus yuqtirgan ayollar tug'ishdan qo'rqyapti ayniqsa yonida oila a'zolaridan hech kim bo'lmasligini bilgan holda biroq mutaxassislar virusning homila va chaqaloqqa ta'siri oxirigacha o'rganilmaganini aytadi juliya mok ismli nyu yorklik noshir ayolning ko'zi sentyabrda yorilishi kutilmoqda u ijtimoiy masofani tutish qoidalariga rioya qilayotgan holda uydan ishlayotganini aytadi virusning menga qanday ta'sir qilishini tug'ishimga chaqaloqqa qanday ta'sir qilishini bilmay xavotirdaman deydi u kolumbiya universitetining homilador doktoranti morin nikol shu oy tug'ishi kerak u oldin manhettendagi kasalxonada tug'ishni rejalagan edi ammo nyu york koronavirus o'chog'iga aylanganidan so'ng nikol merlanddagi qarindoshlarinikiga ko'chib borib shaharga hali beri qaytmoqchi emas ko'z yorilishiga sanoqli kunlar qolganda morin tez tug'ruqxona topishi chaqaloqqa zarur narsalar olishi kerak kaliforniya universiteti o'tgan hafta covid o'n to'qqizga uchragan homilador ayollarni qayd etishni boshladi bu tamoman yangi virus tibbiy adabiyotlarda u haqida va virusning homilador ayollar va yangi tug'ilgan chaqaloqlarga ta'siri haqida umuman ma'lumot yo'q buning uchun tadqiqotlar o'tkazish kerak deydi san fransiskodagi universitet mutaxassisi vanessa jeykobi virus ayoldan homilaga o'tishi mumkinmi buni tasdiqlovchi dalillar hozircha yo'q biroq xitoyda chop etilgan 3 ta dastlabki tadqiqot natijasi shunday ehtimol borligini ko'rsatdi aqshda chiqadigan tibbiy jurnalda chop etilgan bir maqolada aytilishicha koronavirusga chalingan ayollardan tug'ilgan 33 ta chaqaloqning 3 tasida tug'ilishdan 2 kun o'tib virus aniqlangan barchasi sog'ayib ketgan biroq alabama universiteti eksperti pediatr david kimberlinning taxmin qilishicha bu ayollar virusni homiladorlik paytida emas tug'ayotganida yoki tuqqanidan so'ng yuqtirgan ekspertlar virus ona suti orqali o'tmasligini aytmoqda biroq bolani emizmasdan sutni sog'ib kasalxona xodimi tomonidan chaqaloqqa berish tavsiya qilinmoqda ayrim homilador ayollar kasalxonada virus yuqtirishdan qo'rqib uyda yu tug'ishni afzal ko'rmoqda dunyoning ko'plab shaharlari kabi Quddus ko'chalari ham huvillab qolgan aksariyat do'konlar kafe va restoranlar yopilgan yangi koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida hukumat odamlarning harakatlanishini keskin cheklagan karantin qoidalarini buzganlarga yirik jarima solinmoqda mana shunday bir vaziyatda meraf David ismli tadbirkor ayol masofadan turib sevish deb nomlangan onlayn tanishuv xizmatini ishga tushirdi This... ko'plab tanishuv ilovalari va sahifalari bilan tanishib chiqdim aksariyatini tayyorlashga uzoq vaqt ketadi tanishuv ham ular orqali sekin kechadi shuning uchun soddaroq kamroq ma'lumot va suratlar talab qiladigan loyiha yaratishga ahd qildim deydi o'ttiz ikki yashar programmist ayol xizmat ishga tushishi bilan yuzlab odam ro'yxatdan o'tdi devid ularni saralab bir biriga moslarini topib zoom ilovasi orqali video aloqaga chiq odamni ko'rish u bilan gaplashish turli xil yuz ifodasini ko'rish imkoniga ega bo'lasiz dedi liron ismli mijozlardan biri sayt ishga tushganidan bir hafta o'tib 800 dan ziyod odam unga yozildi 50 juftlik video orqali ko'rishdi shulardan beshtasi bir birini qattiq yoqtirib qoldi dedi David. 1 aprelga qadar isroilda 5300 dan ortiq odam koronavirus yuqtirib 20 kishi o'lgan uyda zerikkanim yo'q har oqshom mijozlar haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib bir biriga moslarini topish bilan bandman deydi <imkans> u uyda o'tirish qanchalik zerikarli bo'lmasin o'zingiz va oila a'zolaringiz xavfsizligi va salomatligi uchun sabr qilishga harakat qiling siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz men odil ro'zaliyev ertaga ko'rishguncha xayr